bolle az gide kopte. Nima ge? Yengi ilge. Bu mesele ketdi. Qoqqa. Yengi bozorga ketdi. Bağma. Nima bağma? Bağma. Nima? Mickey. Bam. Voy, surbatdan milsay ber olaman. Okey, mami nech pul? 550 ming. Bu doli, mamichi? 15 ming. Buni ham pulim yetmas ekan. Eng chiroyli meniki bo'ldi. Okey, bundan chiroylisi bormi? Bor. Bundan ham chiroylisi bormi? Bor. Eng chiroylisi meniki. Nech pul brata? 40 ming. Bu ham uncha qimmat. Menga yoqmadi. Zor narsalarga pulimiz yetmadi-a? Yo'q. Har doim yetmaydi. Har doim.